Hazrat Hazrat Ali. Ali desam bo'laveradi. Ali aka deyavering. Sepang'ichimda olay hozir. Ali aka endi sepang'ichda bu. Ulardan ko'rdim, klassika, endi klassika qilib olasiz ekan. Shunaqa. Agar yo'q demasangiz, endi siz menga daveriya qildingiz, ha? Yo'q demasangiz tepalardan ko'p olmayman. Endi sal olaman. Menga yoqmayib turgan tomoni yuzingiz bo'li trapetsiyavidniyda. Bunday pastdan baqa qarab o'sgan. Sochingizni ham olinganda mana bu yerda massa ko'p qolyapti. O'shani hisobiga bir 2 haftada 13-15 kunda как будто o'sganga o'xshab qoladi. Agar xo'p desangiz, mana shu trapetsiyani, mana shu trapetsiya turibdi hozir, shuni bo'li kvadratniy vid qilamiz. Bundayroq qilamiz, bo'li kvadratniy. Tushunarli. Mana shu yonini, masalan, mana shu yergacha ko'tarib turib, keyin lapatada saydent qilinganda bu. Xo'p desangiz, shuni men balandroqqa ko'taraman. Balandroqqa ko'taraman, чтобы как будто sizga bir 3 hafta, 4 haftada o'ssin soch. Как shunda o'sganday bo'lsin. U stil ham yaxshi, yomon emas. Faqat unda soch как будто tez o'sib qolganga o'xshab qoladi. Har 10 kunda как будто sochingiz o'sib qolgandek bo'lib turaveradi. Chunki o'zi itak boshingiz, kallangiz, sochingiz trapetsiyada, bunday trapetsiya vidniy, yuzingiz mana узкий, bag'aram bunday trapetsiya bo'lgan. Sochingiz ham shunday trapetsiya olinyapti. O'shaning uchun men xohlayardimki, shuni bo'li kvadrat или bo'li avvalni qilsak yonini. Bo'laveradi. Uzunligi shunday turadi. Sal yonini uzunligi masalan hozir 2 sm bo'lsa, shuni 1 sm qoldirib olaman. Faqat formasi uzoqqa yetadi. Har 2 hafta keyin soch ogizmaysiz, 3 hafta, 4 haftada ogizasiz. Zo'r. Endi uni menga keyin aytasiz. Haqiqatan shunaqa qildingizmi yo'qmi? Aslida quruq gap bo'lib qolmasin. Вот. Bunda boshladik endi. Endi ozgina manfaatli, foydali bo'lish uchun odamlarga ham protsessdan qo'yib ketamiz. Siz qarshi bo'lmasa. Ketdik. Bismillahirrohmanirrohim. Menimcha to'rayamiz, kalta bo'lsa kerak. O'zbekcha endi ag'da sal tillam ketib qolardi orada. Qilaman maksimal ishlatmaslikka. To'g'risini aytaveraymi? Men u shaxsiy nima deydi? Subyektiv. O'zim fikrlarim. Мнениемda.